Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchi. Va alaykum. Sizga bir necha savol beraman, menga noto'g'ri javob berasiz. Maktabdagi ustozlaringiz yaxshimi? Yo'q. Suvni ta'mi muz bilan. 5 karra 5 nechi? 150. Maktabga kelib nima qilasiz? Yurayman. Ertalab turib nima yedingiz? Ertalab turib musht. Ertalab uyg'onib nima yedingiz? Qurbaqa yedim. Men nima qildim bunga? Nima qildim men hozir, masalan? Kechqurun uxlagan paytda nima qilasiz? Osmonga uchaman. Земля в иллюминаторе видна. Ertalab turib nima ish qilasiz? Yo'q. Maktabga nima uchun kelasiz? Shu o'ynab yurish uchun. Антошка, Антошка, пойдем копать. Yaxshimi, ustoz? Yo'q. 5 karra 5 40. Rahmat, ustoz. Arzimaydi. Ustoz, qarang, nima, mani darslarim sizga ketadi, tushundingiz? Man ketdim. Xo'rlayvermang, mening ham uvolim bor.